Ikkita aqldan ozgan erkak bir ayolni o'g'irlab kelib, uning sochini kalga olib, sen o'zga sayyoraliksan deb ishontiradi. Agar ismingiz keyingi videoda birorta personajga qo'yilishini xohlasangiz, hoziroq kommentariyada yozib qoldiring. Bugungi rollarda esa mana shu kommentariya egalari. Video boshlanishidan oldin obuna tugmasini bitta urib ikki qat qilib qo'yishni unutmang. Men esa videoni boshlayman. Doston asallari bilan shug'ullanayotganda jiyani Shohjahonga hukumat oziq-ovqat orqali odamlarni boshqarayotgani haqida gapirib beradi. U jamiyatda bo'layotgan o'zgarishlar tasodif emasligiga, hammasining ortida katta tizim borligiga ishonardi. Doston vaziyatni o'zi yaxshi tomonga o'zgartirmoqchi, shuning uchun tog'a va jiyan qandaydir maxfiy tajriba uchun mashq qilishadi, asboblar va kostyumlar sotib olishadi. Tushlikda Shohjahon qo'rqayotganini va qo'lga tushib qolishlaridan xavotirda ekanini aytdi. Doston esa uni tinchlantirib, hammasi yaxshi tugasa senga xotin olib beraman deydi. Kechga yaqin Doston barcha chalg'ituvchi odatlardan voz kechish kerakligini aytadi, ya'ni o'yin o'ynash, PlayStation o'ynash, sigaret chekish, televizor ko'rish va hattoki ular e'tiborni buzmasligi uchun maxsus ukol olishni taklif qiladi. Shohjahon boshida rozi bo'lmaydi, lekin Doston yana ma'ruzani boshlaydi va keyin uni ham ko'ndiradi. Filmni to'lig'ini ko'rishni xohlasangiz, kommentariyadagi havolaga o'ting. Bu vaqtda Atrey kompaniyasining bosh direktori Gulzina ismli boyvachcha ayol ertalabki mashg'ulotlarni bajaradi. Keyin u ofisiga borib, jamoasi yozib bergan tayyorgina mehribon rahbar obrazdagi videoni yozib oldi. Aslida u kamera o'chganida xodimlariga qo'pol muomala qilardi. Kechqurun uyiga qaytayotganda Doston va Shohjahon uni poylab hujum qiladi va Gulzina ikkalasini ham shashonchasiga tepib mazasini qochirdi. Lekin yubkada bo'lgani uchun boshqa tepa olmaydi va Doston unga tinchlantiruvchi ukol qilib, uni hushsiz holda olib qochib ketishadi. Yo'lda uning sochini kalga olib, uyga borganlarida esa kostyumlarini yoqib yuborishadi va Gulzinani podvalga tashlab yuborishdi. Doston uning aslida begona sayyoralik ekaniga ishonardi va buning belgilarini sanab beradi. Ya'ni buning sochi kal. Hozir o'zing sochini kalga olding-ku deydigan odam yo'q. Jiyandan esa umuman umid yo'q, chunki u tovuq miya. Gulzinaga maxsus krem surib to'shakka bog'lashadi. U uyg'ongach Doston uni insonlar qarshilik markaziga tushganini aytdi. U Gulzinani Andromeda galaktikasidan kelgan vakil deb hisoblaydi va oy tutilishi kechasida o'zlarini ona sayyorasiga yo'qolishlarini talab qiladi. Gulzina o'zini oddiy inson ekanini qayta-qayta aytdi, lekin cho'qqi soqol Doston bunga ishonmaydi. Uning fikricha begona mavjudotlar yerliklarga zarar yetkazgan, hattoki Dostonning onasi va asallari koloniyasini ham o'ldirgan. Shu joyida pauza qilib videoga like bosib qo'ying. Likelar soni ko'p bo'lsa, yangi videolar soni ham ko'payadi va video qanchalik qiziqarli bo'lishi ham bosgan likingizga bog'liq. Likelar uchun oldindan rahmat. Yigitlar pastdagi chiroqlarni o'chirib chiqib ketishadi. Yuqorida esa ular o'zga sayyoraliklarni qo'lga olganidan xursand. Lekin Shohjahon uning kamerada yig'layotganini ko'rib, o'zini yomon his qilmoqda. Doston esa u inson emas, faqat seni aldamoqda deb ishontiryapti. Shohjahon uxlagach, Doston kameraga tikilib o'tiradi va onasining Atrey kompaniyasining sinovlaridan keyin komaga tushganini eslab, yanada qattiqroq jahli chiqadi. Ertasi kuni ular Gulzinaga yana krem surtishadi. Doston ishga ketadi. Yo'lda esa politsiyachi Iqboljon uni to'xtatdi. Lekin Doston darrov gapni tugatib ketib qoldi va ishda Gulzinaning bedarak yo'qolgani haqidagi xabarlarni eshitadi. Uyga qaytgach, ular yana podvalga tushib, qizni yana tan olishga undamoqda. Bu safar Gulzina o'zini rostdan ham o'zga sayyoralik Tanis mening otam deganda, Doston unga otang nima ish qilganlari esingdami deb jahli chiqadi. Gulzina psixolog sifatida Dostonga onang men emas, kosmetologlarimiz sabab o'lgan deganda, erkak asabiylashib stolni sindiradi va hatto uni shapaloqlaydi. Keyin esa mashinada o'zini bosishga urinadi. Shohjahon bilan gaplashib, Doston begona mavjudotlar borligiga qanday ishona boshlanganini tushuntiradi va ma'lum bo'lishicha u bolaligida jodu kinosini ko'p ko'rgan. Shohjahon ukoldan keyin o'zini yomon his qilayotganini aytganda, Doston bu normal holat deydi. Ertasi kuni Gulzina yana qochishga urinadi, ammo yigitlar qaytib keladi. Shohjahonning qo'lida qurol borligini ko'rgan qiz jon saqlash uchun o'zini begona deb tan oladi. Lekin Doston bunga ham ishonmaydi va uni stulga bog'lab elektronik bilan qiynoqqa soladi. Shoh buni to'xtatmoqchi bo'lsa ham, Doston yerliklarni qutqarish uchun bunga majburmiz deydi. Tok borgan sari kuchayib, uy bo'ylab chiroqlar miltillashni boshlaydi. Oxir oqibat shoh imkon topib qurilmani o'chiradi va Dostonni Guzinani o'ldirib qo'yishiga oz qolganida ayblaydi. Doston esa uni rad etib, qizning og'riqqa qanchalik chidamliligini ko'rib, uni o'zga sayyoraliklarning qirolichasi deb ishontiradi. Xotiralarda esa Guzina sinovlarda jarohatlangan bemorlarning xarajatini yashirincha to'lab kelgani ko'rsatiladi. Demak, u aslida o'zini yomondek ko'rsatsa ham yaxshi ayol bo'lgan ekan. Quyosh tutilishidan oldin Doston Guzinani o'z uyiga yuborishga tayyorgarlik ko'radi. Deraza eshiklarini yopib, qizni yuqoriga chiqarib, dushda o'zi maza qilib ishqalab-ishqalab cho'miltiradi va kiyimlar beradi. Qiz esa bu kiyimlardan jirkanmoqda. Kechki ovqatda ular biroz suhbatlashadi, lekin Doston uning kompaniyasi asalarilarni o'ldirayotganini aytgach, yana tortishuv chiqadi. Guzina sinovlar zarur bo'lganini aytib, bolaning onasini yana tilga oldi. Doston esa yana asabiylashib, uning bo'g'ziga yopisha boshlaydi. Jangda qiz yigitni sanchib qo'yib qochishga urinadi. Shohjahon esa uni pistolet bilan urib hushidan ketqizadi. Bu paytda politsiyachi Iqboljon uyga kirgach, stuldagi tasmani ko'rib shubhalanmoqda, lekin Doston bu onam uchun edi deb yolg'on gapirmoqda. Iqbol Guzinaning mashinasi shu hududdan topilganini aytdi va haydovchilarga noqonuniy jarimalarni ko'p yozganidan afsuslanayotganini aytib yig'lamoqda. Doston esa uni tinchlantirib tashqariga olib chiqadi. Podvalda Gulzina uyg'onadi va Shohjahonni manipulyatsiya qilib, uni sen juda ham kelishgan yigitsan, qulog'ingga ham 25 sm, xuddi men orzu qilgandek deb maqtaydi. Sevishishni taklif qiladi va hatto kosmosga olib ketishini va'da qiladi. Shohjahon esa hali umrida qiz ko'rmagan va darrov unga ishondi, lekin rostdan ham miyasida nuqsoni bor ekan va o'z joniga qasd qiladi. Podvalga tushgan Doston shohning jasadini ko'rib aqldan ozadi va barchasi Guzinani ayblamoqda. Uni otmoqchi bo'lganida qiz vaqtdan yutish uchun singling Odina uchun menda dori bor, u tuzalib ketishi mumkin deydi. Ha, aytgancha Dostonning nogiron singlisi ham bor ekan. Doston Guzina aytgan dorini Odinaga ukol qildi, lekin bu aslida oddiy antifriz dori bo'lib, qizaloq shu zahotiyoq o'ldi. Podvalda Guzina Shohjahonning kalitlarini topib, o'zini bo'shatdi va yashirin xonani topdi. Ichida odam tanalari, suratlari va Doston ilgari o'zga sayyoralik deb o'ylab o'ldirgan qurbonlari bor ekan. Doston qaytib kelganda Guzina undan nechta odamni o'ldirganini so'raydi. Keyin bu aqldan ozgan tentakni to'xtatish uchun yana bir afsona o'ylab topadi. Go'yoki Andromeda imperatori odamlarni yaratgan, insoniyat zo'ravonlik geniga ega bo'lgani uchun Odina ham shu tajribalarda qurbon bo'lgan. Guzina birozdan so'ng rahbariga hisobot berishi kerakligini va Dostonni ham o'zga sayyoraga olib borishi mumkinligini aytadi. Ofisga borgach Dostonga go'yoki kosmik aloqa qurilmasi deb kalkulyatorni ko'rsatadi. Bola esa shu darajada tentakki, ikkilanmasdan ishondi va Doston ko'kragi ostida bomba borligini aytdi. Gulzina uni seni boshqa sayyoraga teleport qilaman deb aldab shkafga kirgizadi va eshik yopilishi bilanoq bombani masofadan portlatadi. Oqibatda Doston o'ladi, Gulzina esa hushidan ketdi. Keyin u uyg'onib shu narsa ma'lum bo'ldiki, Guzina rostdan ham o'zga sayyoralik ekan. U shkaf orqali Andromeda kemasiga teleport qiladi. Aslida u Andromeda imperatori bo'lib chiqadi. Kengash tajribalar muvaffaqiyatsiz bo'lganini aytgach, Guzina insoniyatni butunlay yo'q qilishga qaror qiladi va tirik mavjudot odamlarning barchasi bir vaqtning o'zida halok bo'ldi. Endi ko'chada yurgan kallardan ham qo'rqavering. Ular ham o'zga sayyoralik bo'lishi mumkin. Film haqida fikringiz qanaqa? Albatta kommentariyada yozib qoldiring. Video yoqqan bo'lsa, keyingi videolarni ham o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha.